Shuning uchun dardim ichimda bo'ldi. Adhamku mayli, dugonamning hayotini buzilishini istamasdim. Adhamdan cheksiz nafratdaman. Moskvada qishloqdoshlarimiz ham ko'p edi, ammo men ularning manzil va raqamlarini bilmasdim. Sardorga qo'ng'iroq qilib, uzoq bir qarindoshlarimiz raqamlarini oldim. Sardor bergan raqamga qo'ng'iroq qildim. Erkak kishi ovozidan tanimadim. O'zimni tanishtirib, raqamlarni Sardor ukamdan olganimni aytgandim. Go'shakni nargi tomonidagi kishi xursand bo'lib ketdi. Mato, meni tanidingmi, jiyan? Yo'q, sizni tanimadim. Lekin meni juda kam odamlar Mato deyishadi. Shuda, tanimaysan-da, jiyan. Deraza tokchasidagi bir xamir tovoq sutni to'kib qo'yib, Mato to'kdi deganingda, seni kim tokchadan ko'tarib olganda? Ha, Ilhom tog'a, sizmisiz? Hech esingizdan chiqmas ekanda shu voqea. Chiqmaydi-da. Qandoqsan, jiyan? Moskvaga kelganingni eshitganmiz. Hech topolmay yurgandim seni. Tinch omonmisan? Ha, yaxshiman tog'a. Dugonamning oldiga kelgandim. Magazinda ishlayapman. O'zingiz qandoqsiz? Kim bor yana tanishlardan, qarindoshlardan? Yaxshi, jiyan. Biz hammamiz shu yerdamiz-ku. 4 aka-uka, faqat kenjamiz qishloqda. Yangalaring ham shu yerda. Kelmaysanmi biror kun? Buncha yaxshi. Yangalarimni men tanimayman ham. Faqat sizni ayolingiz bilan Iskan tog'amni ayollarini tanirdim. Ularni ham ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Ha, sen ham o'qish bilan bo'lib ketding. Biz ham 5 yillardan beri shu yerdamiz. Qachon kelasan? Yo, o'zim borib olib kelaymi? Yo'q, tog'a, xursandman sizlarni topganimdan. Manzilingizni aytsangiz, o'zim boraman dam olish kuni. Biz ko'p yildan beri bir joyda dvornik bo'lib ishlaymiz, jiyan. Mayli, tog'a, sog' bo'ling. Yangamlarga, tog'amlarga salom ayting. Shanba kuni tushdan so'ng boraman. Xo'p, jiyan, sog' bo'l. O'zingni ehtiyot qil. Biror yordam kerak bo'lsa, tortinma, xo'pmi? Mayli, tog'a, albatta. Ilhom tog'a bilan gaplashgach, ancha g'uborlarim ko'tarildi. Uzoq bo'lsa ham, qarindoshlarim ular barchasi oddiy, beg'ubor odamlar. Bolaligimda ko'p borardik ularnikiga. Ilhom tog'ani onasini amma derdik. Bog'chada ishlardi. Otalari Safar tog'a brigadada suvchimi bo'lib ishlar, yana shiponga ham qarar edilar. Oila ancha katta edi. 5 o'g'il, 3 qiz edi menimcha. Bir safar o'ynab yurib, tokchaga nimaga chiqqan bo'lsam, bir tovoq sutlarini gilamga to'kib qo'yganim xotiramda. O'shanda juda kichkina edim. 5 yo 6 yoshda. Ilhom tog'a o'shanda meni tokchadan ko'tarib olib, "Kim to'kdi sutni?" desa, "Matu to'kdi." "Matu" deganman. Shanba kunigacha yana 2 kunni bir amallab o'tkazdim. Adhamni vijdonsizligi ortib borar, Fazilat ham erini o'zgarayotganini sezgan shekilli, menga muomalasi ancha sovuqlashgandi. Shanbagacha Ilhom tog'ani xotini Rohila yangam 2 marta telefon qildi. Har telefon qilganida albatta kelishimni tayinlardi. Va nihoyat, belgilangan kun tushdan so'ng metroga tushdim. Belgilangan bekatdan chiqsam, Ilhom tog'a bilan Rohila yangam kutib turishgan ekan. Ko'rishib so'rashdik. Uchrashganimizdan mendan ko'ra ular xursand edi. Ilhom tog'a yo'l boshladi. Metrodan piyoda 20 daqiqalik yo'l ekan. Qarindoshlar shu yerda dvornik, ayollari podyezd yuvuvchi bo'lib ishlashar ekan. Yashash joylari podvalda ekan. To'rtlarga yaqin podvalga kirib bordik. Bir burchakdagi keng xonada gilamlar to'shalib, ko'rpachalar to'shalgan, dasturxon bezalgan, tog'alar va yangalar jam. Va yana 3-4 ta qarindoshlarning qarindoshlari. Go'yoki men osmondan tushdim-u, ular qo'liga tushdim. Shunchalar izzat-hurmat qilishdi. Baribir ham oddiy odamlar boshqachada. Ular orasidagi mehr oqibat, odamgarchilik samimiy. O'sha kuni rosa mehmon qilishdi. Har bir oila o'zi uchun alohida xona qilib olgan ekanlar. Dasturxon yig'ilgach, yangalar bilan alohida xonada Alla mahalgacha gaplashib o'tirdik. Ular ham boshimdan o'tganlaridan xabardor edilar. Menga achinish bilan qarashardi. Ertasi kuni Iskan tog'ani xotini Hafiza yanga
Agar xohlasam shu yerga kelishim mumkinligini, bir maktabda uboshchilikka ish borligini, oyligi yaxshiligini aytdi. Tog'alar ham yangani gapini ma'qullashdi. Qiz bola narsa, harna ko'z oldimizda bo'lasan. Moskvada har turmi o'zini bilgan, bilmagan bor deyshdi. Men o'ylab ko'rishga va'da berib, hammasi bilan xayrlashib manzilimga ketdim. Yaxshi ham shu uzoq yaqinlarimni topganim. Uyga borsam, fazilatni qovog'ida qor, men bilan gaplashgisi ham yo'q. Baribir men o'zim nima gapligini bilishga urindim. Fazilat, nega xomussan? Nima bo'ldi, dugonajon? Aslida nima gapligini sendan so'rashim kerak. Nima bo'lyapti? Tushunmadim. Qarindoshlarimni ko'rgani borib mehmon bo'lib keldim. Qarindoshlaring bilan nima ishim bor meni? Sen ketganingdan beri Adhamning halovati yo'qoldi. Har soatda seni so'raydi. To'g'risini ayt. Nima bor o'rtalaringda, ha? Yo men ishdaligimda erimni ko'nglini ovlab yuribsanmi? Fazilat, qanday tiling bordi bunday deyishga? Nahotki men senga do'stligimizga xiyonat qilsam. Axir sen meni bilmaydiganday gapiryapsanmi? Ha, ko'rdik, eshitdik. Qandayligingni? Men ham bilaman deb yurardim. Senga ishonib uylangan ering bilmay qoldi yo qandayligingni? Bas qil Fazilat, nimalar deyapsan? Sen bas qil va ket. Hayotimni buzma. Men seni turmushimni buzasan deb chaqirib yordam bermagandim. Yaxshilikni bilmagan non ko'r. Fazilatni bu gaplari gursim sol boshimga urdi. Ey xudo, kimga ishonish mumkin? Axir o'z dugonam, kursdoshim. Hamma hammadan nafratlanaman, nomardlar. Fazilat uydan chiqib ketdi. Gaplashadigan boshqa gap ham qolmagandi. Ilhom tog'aga telefon qilib, bugunoq borsam bo'ladimi deb so'radim. Maqsadim 2-3 kun o'shalar oldida o'zimga kelib olsam, uyga qaytib ketish edi. Tog'a o'zi borib olib kelishini aytgach, narsalarimni tayyorlab qo'yib ishxonamga borib, boshqa ishlamasligimni aytib, bu yer bilan ham hisob-kitob qilib keldim. Ilhom tog'a o'zini tanishini mashinasida keldi. Biz borsak yangilar men uchun alohida xona tayyorlab, ozoda qilib qo'yishgan. Tog'alar esa bechirim divan kirgizishibdi uxlash uchun. Shu o'sha joyda ishlab qoldim. Uzoq qarindoshim tog'alar himoyachim, yangilar maslahatchim edilar. O'sha maktabdagi uboshchilikka joylashdim. Yangilar yana bir nechta qo'shimcha ishlar topib berishdi. Bir aptekani yuvaman, yana bir bankni podyezdni ham oldim. 1.5 yil ishlab 12 ming dollar pul ham yig'dim. Onam chaqiravergach, shundan so'ng uyga qaytdim. Vaqt davoliga to'g'ri. O'tmishdagi ko'p narsalar ortda qolib, ko'p eslamay ancha o'zimga kelgandim. Onamni qistab chaqirganlarga sabab meni yana erga bermoqchilar ekan. Ma'lum bo'lishicha, qishlog'imizdan bo'lgan shoda cho'ponni o'g'li Mahmuddan sovchi kelayotgan ekan. Mahmud akani yaxshi tanirdim. Mendan 4 yosh katta. Bir qancha vaqt ortimdan oshiq bo'lib ham yurgan. O'sha so'nggi paytlarda sovchi ham qo'ygandi. Men Moskvaga ketmasimdan biroz oldin uylanganini eshitgandim. Aytishlaricha, Mahmud akani xotinini 6 oylik kelinchakni bir doktor bilan ushlab qolishgan ekanlar. Shundan beri yolg'iz ekan. Nachora yaqinlarim, onam va ukalarimni rayiga qarshi bora olmadim. Rozi bo'ldim. Kichkinagina qarindoshlar orasida to'y bo'ldi. Odam qismatdan qochib qutulmas ekan. Bir paytlar kelajagim haqida tasavvurim bor edi. Maktabni bitirib o'qishga kiraman. Undan so'ng shu qishloqdagi oshiqlarimdan biriga rozilik berib turmush quraman. Men maktabda dars beraman. Turmush o'rtog'im ham qayerdadir ishlaydi. Qishloqda birovdan oldin, birovdan keyin bo'lib umr guzaronlik qilamiz. Bolalarimiz ham bo'ladi. Men esa niyat qilibman, u amal qilmabman. Axir ulug'larimiz doim hamma narsa niyatga qarab deyishadi-ku. O'shanda menga kelayotgan onda sonda sovchilar orasida Mahmud akani sovchilari ham bor edi-ku. Men esa o'sha oddigina tasavvurimni unutib, bir beburdga ko'ngil beribman. Barcha udumlar risolasi risoladagidek bo'ldi.
Qaynonamni sayi harakatlari bilan albatta. Hozir men qaynonamga ona deb murojaat qilaman. Bu shunchaki emas, chin dildan. Sababi, qaynonam yana bir marta el yurt oldida yuzimni yorug' qildilar. Sababi, barcha urf-odatlar risola qilingach, qaynonam onamga katta qilib joy yig'di qilib berasiz dedilar va shunday bo'ldi ham. Ushbu yig'inda qaynonam deyarli barcha qishloq ayollarini taklif ettilar. Uch xona uy ham ayollarga to'ldi. Ayvonda yig'ib qo'yilgan ko'rpa to'shaklar ustida meni pokira chiqqanligimni isbotlovchi och pushti qizil rang belgi bor matoni ko'z-ko'z qilib tashlab qo'ydilar. Yangi oilam menga hech qachon yomon munosabatda bo'lishmadi. O'tmishimni eslashga majbur qilishmadi. Yuzimga solishmadi. O'shanda Rossiyadan ishlab yuborgan 12 ming dollarimni onam yig'ib qo'ygan ekan. Turmush qurganimizdan so'ng xo'jayinimga olib kelib berdim. Ammo u kishi bu pulni qabul qilmadilar. To'rt muchcham sog'. Xudoga shukr. Pul kerak bo'lsa o'zim ishlab topaman. Bu pulni onangga ber dedilar. Bu pul menga kelishingdan oldin topgansan. Demak, bu pul ularga halol dedi. Bir muddat maktabda ishladim. Avval bir o'g'illi bo'ldik. So'ng yaratgan bir qiz berdi. Hayotim izga tushgandek, har kuni ming shukrlar qilaman. Dugonalarim bilan ham doimiy aloqadamiz. Ha, keyinchalik fazilat bilan ham yarashib ketdik. Keyinchalik bilib-bilmay erimni qizg'onadigan odat chiqardim. O'shandagina er bermoq, jon bermoq degan gaplarni ma'nosini chaqib, dugonamni tushunishga harakat qildim. Uni deganlarini unutib kechirdim. Chiroylik uy-joy, o'g'limizga sunnat to'y berishni niyat qildik. Xo'jayinim bilan Moskvaga keldik. Yana o'sha tog'alar yordam berishdi. Ishga joylashdik. Men bir kampirga qarayman, ya'ni chorilik qilaman. Ovqatini beraman, cho'miltiraman, tozalayman. Dadasi magazinda yukchi. Yana qo'shimcha ishlarimiz bor. O'sha men qaraydigan kampirni uyda bir xonada yashaymiz. Farzandlarimizga qaynonam qarayaptilar. Xudo xohlasa uyimiz bitib qoldi. Bahorgacha ishlasak yurtga qaytib ketamiz. Bolalarimni juda sog'inganman. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.